Qaranglar, mebellar olamidan oling, kanalimizga obuna bo'lishingiz kerak. Albatta скидка narxlarda qilib beryapmiz. Eng sifatli mahsulotlarimizdan bittasi hisoblangan 240 ga 290 bo'lgan mahsulotlarimiz, pastda nomerlarimizni qoldirib qo'yapmiz. Usta Ravshanbek nomerlari 90lik 254 72 73 nomerlarimizga bemalol murojaat qiling. Albatta bu yoqmasa, boshqa mahsulotlarimiz albatta yoqishi mumkin. Telegram yoki WhatsApp nomerlariga yozsanglar, albatta chiroyli narxlarda qilib berilyapmiz. Bu mahsulotlarimiz 2,5 ga 3 joyga tushadi. Endi to'rtta ustuni yong'oq. Xudo xohlasa, qolgan hamma joylari сосна bo'lib, oldilari ham корона. O'ta go'zal holatda to'rtta tormozlari qo'yib qo'yilgan. Bemalol murojaat qilasizlar. Poltaxtalari ham ikkilik. Endi akalar, qaranglar. To'liq holatda 240 ga 290 bo'ladi. To'liq metrda o'lchab ko'rsatsak. Endi 2,5 ga 3 deb aytamiz. Balkalari to'rtta bo'ladi, xudo xohlasa. Bu mahsulotlarimizni bemalol murojaat qilinglar. Albatta bu mahsulotlarimizni chiroyli narxlarda qilib beryapmiz. Albatta bu mahsulotimizni balonlari bilan 4 million 200 ming so'm. Agarda balon kerak emas uka desangiz, 4 million so'mga qilib beramiz bu mahsulotlarimizni. Endi Telegram yoki WhatsAppdan yozing. Albatta, xudo xohlasa, boshqacha mahsulotlarimizni ham sizga Telegram kataloglarini tashlab beramiz. Bu разборка holatda bemalol voha taraflarga ham dastlabki xizmatlari bor, faqat kelishilgan holatda. Bu mahsulotlarimiz endi 3D yurak gul deb nomlab qo'yganmiz. Agar telefoningizni ololmasak, faqat Telegram yoki WhatsAppdan yozib turing. Savdo qilayotgan bo'lishimiz mumkin. Shuni inobatga olib to'g'ri tushunasizlar degan umiddamiz. Usta Ravshanbek, xudo xohlasa, bemalol murojaat qila olasizlar. Akalar, qaranglar, o'ta go'zal holatda. Hammaga shunaqa mahsulotlardan xarid qilishlik albatta nasib qilsin. Mebellar olamidan oling hamisha, xudo xohlasa.